Boshingizni ba'zi bir joylaridan sochlar to'kilgan, silliqlanish va hatto yaltirash kuzatilyaptimi? Bu narsa jiddiy signal. Bu chandiqli alopetsiya kasalligi bo'lishi mumkin. Mana bu o'choqli alopetsiya kasalligi. Mana bu esa chandiqli alopetsiya. Tashqi ko'rinishidan bir-biriga juda ham o'xshaydi. Lekin o'choqli alopetsiya kasalligini davolaganda sochlar qayta o'sib chiqadi. Chandiqli alopetsiya kasalligida esa to'kilgan joylardan umuman soch o'sib chiqmaydi. Chandiqli alopetsiya kasalligi autoimmun jarayon, ya'ni o'zimizning immunitet hujayralarimiz ma'lum bir hududlarda biriktiruvchi to'qima, ya'ni chandiq hosil qilib qo'yishning hisobiga yuzaga keladigan kasallik hisoblanadi. Bundan tashqari, organizmda turli xil travmalar, kuyishlar, operatsiyalar, ba'zi bir kasalliklar, zamburug'li kasalliklardan keyin ham chandiqli alopetsiya yuzaga kelishi mumkin. Yuqorida aytib o'tganimizdek, chandiqli alopetsiyada zararlanish o'chog'ida biriktiruvchi to'qima chandiq hosili bo'ladi va shu sababli uni muolaja yordamida qayta tiklab bo'lmaydi. Chandiqli alopetsiyani asosiy davolash usuli zararlangan sohaga soch ko'chirib o'tkazishgina hisoblanadi. Shu sababli har qanday soch to'kilishlarida sochingizga aslo befarq bo'lmang va zudlik bilan mutaxassisga murojaat qiling.